o'sha o'yinga qo'nam kelganda menga aytmas. Zo'rsan sen, men ishon, men sen bilaman qanday qaligin. Chiq, ko'chada futbol o'ynaysan, o'rtoqlaring bilan shunday o'yna deydi. Qiziq ko'rsatib chiqaradi. Bu bomba bo'lsa kerak deb o'yladim. O'sha duxing baland sani, men senga ishonaman. Bu atradan gap emasmi? Biz bu aytganimda, bu yoqda biz yordamlashardik. Shunday javobim bor. O'yinga chiqqan paytda, masalan, boshqa narsani o'ylamayman. Siz ishlagan, birga ishlagan murabbiylarni ikkita eng zo'ridan bittasimi? Yo'q. Men dadamni yaxshi ko'raman. Nima bo'ldi Nasafga va u futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin. Darvozabon uchun hech kim 1 million dollar to'lamaydi. Albatta. Hali o'yin davom etadi. O'sha jamoamizda ishonch bor. Menga eng alam qilgani, lekin assalomu alaykum, qadrli Sports Society va uning barcha ijtimoiy tarmoqlardagi muxlislariga Dangal loyihasi navbatdagi son. Bugungi mehmonimiz Nasaf va Olimpiya O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi darvozaboni, O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Abduvoh Ne'matov bo'ladi. Abduvoh, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xush topdingiz. Assalomu alaykum. Ha, hozir soat 12:00, shunga qaramasdan vaqt ajratganingiz uchun rahmat kattakon. Hurmat uchun rahmat kattakon. Ya, rahmat, o'zi anchadan beri rejalashtirdik. Shunga to'g'ri keldi. Ha, Abduvohid, keling mana shu narsadan boshlaymiz. Siz haqingizda internetdagi ma'lumotlar ko'p bir-biriga o'xshamaydi. Shuni batafsil hozir o'zingiz ochiqlab berib ketasiz. Abduvohid Ne'matov nechanchi yil va qanday oilada tavallud topgan? 2001-yilda Jizzaxda tug'ilganman. Hamma lekin Qashqadaryolik deb o'ylashadi. Yaqin-yaqingacha shunaqa edi. Hozir ham bilmadim-ku. Oddiy oilada tug'ilganman. Otam usta bo'lib ishlaydilar. Onam uy bekasi. Usta bu qanday masalan, tushuntirsam, Euro remont deydi. Tushundim. Shunaqaroq. Usta bo'lib ishlardilar. Bir necha yil siz ham maylarchilik qilgan ekansiz? Albatta. Hozir ham qo'limdan keladi. Qay darajada? Sizga tushuntirsam, shu bitta xona bersangiz, masalan, xo'p, karobka deydi. Shuni remont qilib berib chiqib ketaman. Demak, unda to'liq hammasi qo'lingizdan kelar. Albatta. Otam nima deydi? Otamni hunarini o'rganganman. Yoshligimdan. Xo'p, Abduvohid Ne'matov darvozabon, lekin futbol ham o'ynagansiz. Qalbi tubida darvozabonmisiz yoki futbolchi qolganmi baribir azgina? Ya, endi darvozabon iloji yo'q, darvoz qalbingiz bilan o'tmasangiz endi iloji yo'qda. Xo'sh, xo'sh. Lekin o'ynataman desa o'ynayveraman. Qaysi pozitsiyada? Hujumda, himoyada. Siz juda erta kirib keldingiz futbolga. Siz haqingizda 17 yoshingizda yozishni boshlashdi va bu bo'lajak katta futbolchi, bo'lajak katta darvozabon, ikkinchi Nesterov. O'zingiz haqingizdagi va o'z atrofingizda bo'layotgan hype'lar yoshlik paytingizdagi qanchalik yordam berdi yoki qanchalik xalaqit berdi? Yo'q, bu xalaqit bermadi desam, naborot menga motivatsiya bo'ldi desam to'g'ri bo'lar. Sababi boyagida aytganingizda o'zim ham ko'p o'qidim. Ikkinchi Nesterov shunaqa narsalar. Mani shu darajaga ko'tarishyaptiki, ey, men o'shanga harakat qilay. Mana shu birinchi maqsad bo'ladi-ku. Harakat qilay o'shanga, o'sha shuncha gapga yarasha bo'lay degan maqsad. Undan tashqari o'zingizda ham maqsadingiz bo'ladi, tepaga qo'ygan. O'shanga intilasiz, albatta. Nasaf akademiyasiga birinchi kelgan kuningizni eslay olasizmi? Albatta. So'zlab bering, qanaqa bo'ldi? Shu 4 kishi bo'lib kelganmiz Nasaf akademiyasiga. I Abu Bakr Rizo Turdaliyev bilan bir kunda kelganmiz. O'sha bir kunda kelib, bitta xonada yotib. Necha yoshsiz o'sha payt? 10, adashmasam. 14. Yo'q, emas. 14, 15 yoshimda kelgan. 14 yoshimda kelgan. Bunga qadar? Bunga qadar Jizzaxda futbol, o'sha futbol to'garaklari bor edi. Hozir masalan, futbol akademiyasi borki, har bir viloyatda futbol akademiyasi. Xuddi o'shandaqa akademiyaga, akademiyada. Xo'p, Nasafni o'sha birinchi kunini esladik-ku. Nasaf qanchalik o'zgartirib yubordi sizni futbolchi bo'lib shakllanish imkoniyatlaringizga, ya'ni qanchalik ta'sir ko'rsatdi? Bu yoqqa kelgandan keyin, Nasafga kelgandan keyin, akademiyaga kelganimdan keyin uju men kelgan joydan bu yoqdagi uruyun ancha baland etdi. Va bu Nasafni eng moliyaviy baquvvat davrlariga to'g'ri keladi. Yo'q. Yo, u davr tugab, u davr tugab, o'zini aravasini o'z tortishni boshlagan davr. O'sha davrga to'g'ri keladi. Lekin o'sha davrda ham taqsat edi. Men akademiyasiga kelgan paytimda aytayapman sizga. Lekin bu yoqqa o'tgan kunlarim. Masalan, meni asnoga endi chaqirishganda birinchi trenirovkamga 2017-yilda
adashmasam shundaydi 2017-yilda yozda edi. Unda uyda yurgandim. Yozda endi uy ishlari. Qo'pol qilib aytganda uy ishlari bilan qo'ymal boqib deski. Menga telefon qilishdi, shosha triumfga borasan deb. Juda xursand bo'lganman. Birinchi bu yangilikda dadamga aytganman. Ya'ni bu birinchi professional kontrakt taklif qilingan paytga to'g'ri keladi. Ha, shunday. Birinchi navbatda dadamga aytganman. Dadam o'zi futbolni juda yaxshi ko'radi deb. O'zi o'ynolmaganda. Nimadirlar sabab bo'ladi. Oilaviy har kimga nimadir sabab nimadir, ha. Endi dadamga nasib qilmagan. Xudoga shukr, menga nasib qilgan ekan. Shuning uchun agar e'tibor bersangiz, ikkita masalan Super Kubokda chempion bo'ldik. Mana bu yil kubok oldik. Buxoroda kubok olganimizda to'g'ri dadam bora olmagandi Buxoroga. O'shaning uchun harakat qilaman. Dadam ham o'sha narsani biz nima his qilsak, masalan, chempionlik hissi u boshqachada baribir. Albatta. Nima stadionga chiqasiz, shov-shuv, kubok ko'tarasiz. O'shaning uchun har doim dadamni olib chiqaman. Futbolchi dek his qilishlariga imkoniyat yaratasiz. Ha. Men o'zimni anolarimdan ko'ra dadamniki birinchi o'rinda turadi. Nima deydi? Men o'zimni intereslarimni. Ha, shunday, shunday. Birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun men harakat qilaman, ishlab hamma narsani dadamga yo'naltiraman. Xo'p, o'sha Jizzaxdagi 12-13 yosh paytingizda kimdir kelajakda mana shunaqa bo'lib ketadi deb aytsa ishonarmidingiz? Qanchalik ishongansiz futbolchi bo'lib ketishingizga yoki bugun mana shunaqangi suhbatgacha yetib kelishingizga? Ko'plar masalan, menimcha men o'zim eshitaman, uydagilar masalan, dadam ila onam aytmaydi o'zimga. Men eshitaman shu bundan baribir tanishlardan quloqimizga yetib keladi. Ularga aytishganda nima qilasam o'qitib, bekor vaqt ketkazib, to'p orqasidan qo'llab yurib. Chunki futbolchi bo'lish milliontadan bittagina nasib qiladi-ku. Ha, shunday, shunday juda. Masalan, qarang, hozir men birinchi o'qigan anonim. Birinchi o'sha Jizzaxda o'qigan joyimdan 30 ta bola bo'laylik o'sha guruhdan. Mana shu Superligada o'ynayotgan bitta menmi deymanda. Adashmasam shunday. Bor, lekin birinchi ligada bor. O'tgan yili bordi Superligada. Hozir endi birinchi ligada o'ynayapman. Nodir Qo'yboqov, Alfayzi Ne'matov. Ya'ni o'sha juda kamchilikka nasib qiladigan o'sha bilet sizga chiqqan. Xo'p, buning uchun siz nimadan voz kechdingiz? Nimalarni yo'qotdingiz? Chunki hech qanaqangi g'alaba nimandir bermasdan qo'lga kiritilmaydi. Mana shu futbolni tanlaganimdan masalan o'sha 5-sinf sinfligimdan borgan dadam. Birinchi o'sha 5-sinf sinfligimdan hozirgi davrimgacha oilamda yonida juda uzoqlashganman oilamdan. Hech narsaga o'xshamaydi. Yana chiqib uyga eng anovisi o'sha alam qiladigan taraf shu ota-onamdan uzoqdaman. Faraz qiling, masalan, to'g'ri Jizzaxda o'qiganimda ham bir haftada bir marta ko'rardim. Ha, lekin hozir уже yaqqa ketganimdan keyin 1 oy, 2 oy akademiyada o'ynab yurgan, akademiyada o'qigan vaqtimda 2 oydan kamida 2 oyda ko'rardim. Tek 4 oy bo'lgan, birinchi ko'rmas, eng uzoq 4 oy bo'lib ketgan. U yig'lab. Xo'p, mana shularni boy berdingiz-ku. Endi savolda futbol mana shunaqangi qurbonlik qilichga arziydimi, arzimaydimi? Moliyaviy tomonini olib tashlasa. Yo'q. Yo'q. Qanday siz ota-onangizdan uzoqlashib arzimaydi. Birinchi navbatda men uchun ota-onam turadi. Agar masalan hozirda biz qo'y yig'ishtir hammasini qashqa keta olasizmi? Yig'ishtiraman. Qo'y ke video o'tir. O'sha boshqa narsa haqida yig'ishtiraman. Dadam esa bo'ldi. Bu gap nimaga ham deb so'ralmaydi. Bo'ldi, men masalan sababini bilmoqchi bo'lasiz-ku. Yo'q, bu yopildi tema. Dadam yo'q dedim, bo'ldi. Xo'p, Abdulloh Ne'matovni asosiy skilli, ya'ni asosiy kuchi yoki asosiy boshqa darvozabonlardan ustunligi uni yarim futbolchi ekanligi deydi va bu narsa shu ilk asosiy tarkibga Nasaf jamoasiga kirganingiz va turli yosh toifasidagi terma jamoalarda o'ynaganingizda bu narsa sezilardi. Ya'ni agar pajar bo'lib qolsa yoki zona ochilib qolsa, yopish uchun o'ylab o'tirmasdan tez chiqib kelishingiz yoki raqib pressing qilgan paytda to'pni olib chiqib ketish uchun xuddi himoyachilardek harakat qilishingiz, oyoqda o'ynay olishingiz va shunga o'xshash ko'plab zamonaviy futboldagi o'sha darvozabonlarda bo'lish kerak bo'lgan xislatlarni ko'rsatardingiz. Lekin so'nggi paytlarda men kuzatganim, balki noto'g'ridir fikrim. Siz albatta fikringizni yozib qoldiring. So'nggi paytlarda qanaqadir tavakkal qilishdan qo'rqadigandek, qo'rqayotgandek yoki xato qilishdan qo'rqayotgandek tuyulyapti shaxsan menga. Shu qanchalik to'g'ri? Endi bu savolingizga masalan, boyagi xato qilishdan qo'rqish deyapsiz. Agar xato qilishdan qo'rqqanda darvozabon bo'lmasdim. Sababi siz xato qildingizmi? Bo'ldi.
Doğru, arkada hiç kim yok. Ha. İndi boyge oldun kanaka hazır uzgardı. Bunge oyun sxeması, işte taktikası. Yani hazır 5 takıma acı bölge alacağız, zıçırak hareket kalı yapsalar. Ha. Ya hazır ahır ki mesela, ahır günlerde 5 takıma acı oyunu mu yapmış? 4 de oyunu yapmış. Hap sizge kaysi bir kule yaşıyor? 4 de bile oyuna gelin, 5 de bile mi? 5 de oyunu sayız, hiç ana bulmayın. Sizge... Yürüp çıkışı hacet kalmayın. Hacet kalmayın. İyi, sizge kem... Muam, top bile muamladı, cüde kem bulas. Şimdi sizge kulay dediğiniz gibi, şu... 4 de bu sekere. İlk bar da saf safada darvozada turgan o'yiningizni eslay olasizmi? Albatta. Qaysi o'yin? AGMK. Qanaqa hissiyotlar? Necha yoshda edingiz? O'sha 17 yosh. Adashmasam, o'zimiz uyimizda AGMK bilan o'ynaganmiz, 4-0 yutganmiz. Ish bo'lmagan ekan sizga. Ajoyib bo'lgan. O'sha o'yinga ham birinchi o'yinimga dadam chaqirdim. 17 yoshli bola nasaf tarkibida o'zi mana shunaqangi futbolchilar o'rtasida bor-ku, kimdir debyut qilayotgan bo'lsa yosh futbolchi. Kimni o'sha paytda sizga bergan daldasini hozir eslay olasiz, qaysi bir futbolchini yoki kimnidir nimadir degan gapi baribir qolib ketadi xotirada. O'shani katta o'yin oldida. Futbolchilar keyin xonasida gaplashadi-yu. Nima degandi o'sha paytda? O'sha o'yinni oldin xonasiga chaqirganda aytganlardi. Men u gaplarni, o'sha payt aytgan gaplarni hozir ham aytsa, mendan uyg'onadi, ishoning. Boyagida o'z o'yinga tayyorlanasiz, motivatsiyangiz zo'r bo'ladi-yu, ikki barobar bo'lib ketadi-da. Ana oxirgi darajasi. Ha. Xo'p, nima so'z? O'shanda ishoning, men birinchi o'yinga chiqqanimda zarrachalik hayajon bo'lmagan ishonda. Birinchi marta chiqyapman lekin, men superman, oliyligiga. Nimaga shuncha ishongansiz? Zarracha bo'lmagan. Shunday chaqirganlar, o'sha aytganlar endi. Sizga bitta-bitta, yana hammasini aytmayman-u, ma'lum bir qismini. Xo'p. Ma'lum bir qismini. Nima deyilgan? Chiq, ko'chada futbol o'ynaysan, o'rtoqlaring bilan shunday o'yna deydi. Sen zo'rsan, sen men ishon, men seni bilaman qanaqaligini. Sanda ishonching juda yuqori. Sen duxing baland, chiq o'yna degan. Englanis o'sha aytayapman. O'sha duxing baland sani, men senga ishonaman. Ko'chada o'rtoqlaring bilan qanday futbol o'ynasang chiqib shunday o'yna degan. Mana sizga ma'lum miqdordan o'zini aytdim. Masalan, bosim bo'lmagan, sen ana qayerda o'ynayotganingni bilasanmi? O'sha endi Nasafday jamoada endi. Nasaf akademiyasidan chiqqansiz, kechroq borgan bo'lsangiz ham, Nasaf bugun kundagi sharoit jihatdan, byudjet jihatdan eng zo'ri emas akademiyalar orasida, lekin yetkazib berayotgan kadrlari bo'yicha so'zsiz eng zo'ri. Buni siri nimada? Sizni boshdan o'tkazgan odam sifatida ayting. Endi murabbiylarda u yerda yaxshi murabbiylar ishlaydi. O'sha akademiyada Ruz aka Ruzo qilib berdiyev. O'sha akademiyani eng yangi kelgan bolasi deysizmi? O'sha akademiya bolachalardan to bizgacha. Shu yerda o'rtada qarang, bu yerda birinchi liga kirib ketadi. U18, U21, hammasida. O'shalar hammasini taniydi desam ishonasiz? Ishonaman, chunki men o'zim ko'p ko'raman bunaqangi jamoalar o'rtasidagi o'yinda deb. Bunga men hayron qolmayman, lekin masalan ikkinchi tomoni ham bor-da. Bir yilda Nasaf akademiyasi nechta bola bitirib chiqadi? 35 ta deylik, 30 ta. 30 ta deylik. Xo'p, u 30 tadan uzog'i borsa 10 tasi asosiy jamoaga o'tadi. Qolgan 25 ta bolaning taqdiri nima bo'ladi? Masalan, siz bilan birga akademiyada o'qib ketganlar. Xo'p, esing qani? Nechtasi o'tdi katta jamoaga? Nasafga. Yo, nechtasi futbolni yig'ishtirib yubordi? Shuni foizida ko'rib chiqamiz. Juda ko'p yig'ishtirib yubordi. Biz hozir o'ynayotganlar, masalan, Lokomotivda Abu Bakr o'ynayapti. Men o'ynayapman, bo'ldi menimcha. Nechta bola edinglar o'sha paytda o'zingizlarning vozrastingizda Nasaf akademiyasida? 25 ta. Endi savol. Nasaf jamoasini kuchi akademiyadami yo uni asosiy tarkibga o'tkazayotgan, integratsiya qilayotgan katta jamoani murabbiylar shtabidami? Katta murabbiylar shtabida deb o'ylayman. Chunki akademiya masalasida bahslashib ko'rsa bo'ladi-yu, no bugungi kundagi o'zbek futbolidagi eng katta muammo shu 30 yoshidagi futbolchilarni professional futbolga o'tkazib yubora oladigan, mani fikrim, balki mutaxassislik yetishmayotgandir. Akademiyada endi kadrlarni yetishtirib chiqarish bu boshqa olam, uni futbolga qo'shib yuborish boshqa olam. Ha, shunday. Xo'p, endi u yerda akademiyada ishlayotgan murabbiylar ham bor. O'sha ma'lum miqdorda o'zini anosiga yetkazib qo'ygan, o'zini ishini. Lekin u yerdan olib bu yoqqa qo'shib katta futbol ham boshqa narsa. Bu yoqda
o'rgatadigan odam ham yaxshi bo'lishi kerak. Ularni qo'shib yuborishga ustaroq bo'lishi kerak. Yoshlar bilan sizga oddiyroq tushuntirganda yoshlar bilan ishlashni bilish kerak. Xo'p, qarang, hozir yildan yilga Superligada g'alabani narxi oshib boryapti. Bu ikki ma'noda ham tushunsa bo'ladi buni. Moliyaviy tomondan ham g'alaba uchun beriladigan pullari kattalashib boryapti. O'zi futbolchi o'sha g'alaba uchun beriladigan pullari maoshidan baribir katta bo'ladi barchasi Superligadagi. Shu sababli bizda endi deyarli yoshlarga imkoniyat bermayotgandek. Uni o'rniga shu 30-31 yosh bo'lsa ham hozir ayni damda foyda keltiradigan stariklar deydi futbolchilarga. O'shalarga murojaat qilishyapti. Bu qanchalik to'g'ri va siz o'zingiz bilan birga o'ynagan o'sha 25 ta bolani o'sha paytda ishonganmidingiz faqat ikkitasi qolishini Superligada? Yo'q, u yerda kamida 5 kishi o'ynaydi deb o'ylaganman. Kamida. Xo'p, nimada? Eng birinchi o'zimni o'rtog'im Elnur Joriyaqulov. O'sha bola hozir ham masalan birgamiz u bilan o'ynamayapti hozir bola boshqa ish qiladi. Zavodda ishlaydi ishchi bu. Lekin ishoning o'sha bolani ishlashini ko'rib, u bola mehnat qilishini ko'rib men bu bomba bo'lsa kerak deb o'ylaganman. Xo'p, nima yetmadi unga? Balki men yosh ko'rib aytgandirman endi yosh bolasiga. Murabbiylar balki unda kelajagini ko'rmagandir. Xo'p, o'zbek futbol muxlislaridagi mana shu termin qanchalik to'g'ri futbolni boy bolalar o'ynaydi? Yo'q, meni masalan men o'zimni karyeramdan deylik, men o'ynayotgan vaqtimdan kelib chiqib aytsam unday narsaga to'g'ri kelmaganman. Xo'p, yana bitta xuddi shunaqa termin bor. Iqtidorli futbolchilar qishloqlarda qolib ketyapti. Bu-chi? Yo'q. Yo'q degan bo'lardim ma'noningizga. To'g'ri o'ynaydiganlar bo'ladi, ularni masalan yoshlikdan olib chiqish kerak. Ha, to'g'ri, masalan men o'ynayotgan bo'lay, hozir Superligada mendan ham zo'r varatar bo'lsin. O'zimni misol qilib aytibman, lekin boshqani misol qilmadim-da. Mendan ham zo'r varatar qishloqda turibdi. Ko'ryapsiz, bu ham zo'r ekan-ku, buni olib borib o'ynatish kerak. Siz bu yoqqa olib kelgan bormi futbolimizni? Bor. Seleksiya qanchalik yaxshi ishlayapti bo'lsiz? O'zbekistonda demoqchimi? Albatta. Unchalik zo'r deya olmayman. Demak, qishloqlarda baribir iqtidorlar qolib ketyapti va biz ularni yo'qotyapmiz. Shunaqa bo'lib chiqyaptimi javobingiz? Endi ja unchalik emas. Yo'q, endi biz bir tomonga o'tdik-da, yo u yoqmas, yo bu yoqmas, o'rtasi. Ha, o'rtada qolaydi. Odam yo prem yaxshi odam bo'ladi, yo prem yomon odam bo'ladi. Yo aytadi, yo men o'shaning uchun tushuntirib berishga harakat qildim-da, shu boyagi savolimda. Jumlangizni to'liq davom ettiring. Olib kelib qo'ysangiz, bu boshqa joy dunyoga kelib qoladi. Bu qanaqa bo'ladi? Batafsil tushuntiring shuni. Ha, bu degani masalan siz u o'zini qishlog'ida yulduz, katta futbolchi kelsa hech narsa bo'lmaydi. Shunday deydi, masalan buni ko'rsatadi-da, bu zo'r, u shuni o'ynatish kerak dedi. O'sha bolani siz o'sha olib kelib qo'ysangiz, u yo'q, ko'rmaysiz u bolani. Xo'p, shunaqasi hech bo'ldimi sizni o'sha akademiyadagi karyeringiz paytida? Yo'q. Sababi yoshligimdan o'sha futbolda kelganim. Yo'q, tushunmadingiz. Siz o'zingiz masalan mana shu mashina aytyapsiz, siz masalan o'zingizdan oningizda bo'ldimi degan. Ha, masalan ko'rdingizmi shunaqa bittasini olib kelishdi, bu yomon, qattiq yomon qiladi hozir deyishdi, lekin tushib dodirab, mandaraj bo'lib qoldi. Hech shunaqa suvcha ko'rdingizmi karyeringizda? Yo'q, undaqasi bo'lmadi. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Xo'p, maydondagi darvozabonni golni qaytarishdan yoki hujumni to'sishdan boshqa yana nima ishi bor? Ajoyib savol. Darvozani qo'riqlashni chetga surib qo'ying. Yana nima ishi bor darvozabonni? Shunaqa muhim o'yin davomida. Bu to'g'ri, asosiysi shu. Siz asosiysini aytdingiz-da. Xo'p, qolganichi. Undan keyingi o'rinda turadigan eng muhim uchtasini sanab bering, nima? Mana shu o'sha men aytmoqchi bo'lgan narsalardan ulanib ketish kerak edi-da. Siz unga rishatga qo'yib qo'ydingiz. Bu oson-da. Oson yo'ldan bormaydi. Ya, shuni aytyapman, shuni rishatga qo'yib qo'ysa o'tishi mumkin emas. Xo'p, ketdik. Darvozani qo'riqlashdan tashqari, posbonni 3 ta eng muhim kachitvasi. Ya'ni 3 ta eng muhim vazifasi. Nimalar? Oyoqda o'ynash. Xo'p, birinchisi. Endi sizga yana psixologik tarafdan aytmoqchi edim, jamoaga kuch berishingiz. Davay, davay deb turish. Yo'q, gap u davay, davay deb. Nimada unda? Sizga jamoangiz ishonadi. Xo'p, oxirgi marta xuddi shunaqa kuch bergan o'yiningizni eslang va nima degandingiz o'sha payt jamoadoshlaringizga? Shuni amalda ko'raylik, u nima siz nima aytayotganingizni. Yo'q, men u gapirib demoqchi emasman. Siz maydondagi harakatingiz bilan. Ha, ishonchli darvozani turishingiz evaziga. Ha. Ha, xo'sh, uchinchisi? Uchinchisini topsam aytaman. Oxir vaqtda. Yaxshi, ma'qul. Xo'p, ayni damda Superligadagi top 3 ta eng zo'r darvozabon sizga bersangiz. O'zim bilib aytadigan sizga. Faqat Nasafdagi 3 ta darvozabonni sanab berish yo'q. Umid aka. Nechinchi o'rin? 1. Xo'p. Hozir O'zbekistonda masalan yaxshi o'yin o'tkazgan
top varadırlar. Surxondi va darvozabon aytar aytgan bo'lardi. Patapov. Ha. Xo'p, yana. Ortda qolgan Superliganing eng yaxshi 3 ta darvozabonni aniqlayapmiz. Bu Abduvaqt Ne'matov versiyasi. Birinchisi Patapov Surxondi darvozaboni, ikkinchisi O'tkir aka. Yusupov Navbahordan. Uchinchi javobim Umidjon Ergashev. Xo'p, agar siz biror bir jamoa bosh murabbiy bo'lganingizda, bu uchalasidan qaysi birini olardingiz jamoangizga? Ergashev. Botir Ergashevmi? Yo'q. Umidjon. So'nggi paytlarda Nasaf jamoasini xalqaro maydondagi ishtiroki, kubokdagi g'alabasi, super kuboklarni yutayotgani hech kimni ko'ziga ko'rinmayapti va barcha jamoaga futbolchilariga aynan super liga g'olibligi yetishmayotgani haqida aytayapti. Muxlislar biroz sizlarni qadriligi yetishmayaptimi yoki ular haqmi? Endi bu savolingizga ikki tarafdan ham javob bersam bo'ladi. Menga ikki tarafdan emas, Abduvaqt Ne'matov o'zini javobi kerak. Qisqa londa muxlislar bu yerda qo'pol qo'yatgan noshukurlik qilishyaptimi shuncha narsani ko'zga ko'rinmay yo Superliga shu qadar og'ir tosh bosadimi? Endi keling, biz shuncha narsani yutdik. Agar shunda ham to'g'ri, ularni ham haqqi bor bizdan chempionlikni so'rashga. Lekin biz hozir yomon natija qilmadik. Mana shunaqa fikrdaman, lekin agar yaxshi yomon natija qilmadik, biz muxlislarni ranjitcha, nima deydi, ranjitadigan natija qilmadik hozir. To'g'ri, mana bunaqa qildim demayapman, lekin muxlislarni agar kuzatsangiz, 70% dan oshig'i Superliga bilan o'lchadi joriy mavsumni. Endi shunday. Yo, noto'g'rimi gapim? Yo, o'lchashdi-da, lekin men agar shu Nasaf chempion bo'lmadi, chempion bo'lish kerak deb norozi bo'lgan kam muxlisga yo'q, unda noto'g'ri fikrdasiz deb ayta olaman hozir ham. Men shu buyul qilgan ishimizga Nasaf tarixidagi eng zo'rini qildik. Chempionlik yetishmadi, to'g'ri, lekin uning ham fikri bor. Lekin yo'q. Xo'p, bo'pti, qarang. Noto'g'ri gapiryapsiz deb ayta olaman men. Xo'p, endi qarang, Nasaf jamoasini Superligani yuta olmasligini sababi nima deb so'ralganda, juda ko'pchilikda u ham bir stereotipga aylanib ketgan javob bor. Nasafda g'oliblik ruhi yo'q. Men buni deyarli barcha Nasafchilar bilan suhbatlashganimda berganman. Sizga versiyasi. Shu qanchalik haqiqatga yaqin? Nima yetishmaydi yoki Superliga g'olibligi uchun? Va holanki so'nggi 5 yilda har yil asosiy da'vogar sizlar bo'lasizlar yil boshida. O'yinlardan ham qo'rdik o'zimiz. Ochko yo'qotdik-da. Oddiy o'yinlarda. Shuni javob, shuncha savol. Yo'q, javobim shunday javobim bor. Nimaga? Keyin aytaman o'zi. Yo'q, keyin bo'lmaydi uni, voy. Xo'p, nima? Ya, biz endi masalan, yo'q, o'sha ani aytmoqchi bo'lgan javobingizni ayting, ya'ni uni kerak emas unaqa javob. Yo'q. Haddan razi bo'lib. Ayting, nima, cho'p problemingiz? Bizga nima yetishmadi? Bizga masalan, balki pul yetishmagandir. Balki maosh vaqtida berilmagandir. Yo'q, endi gap pulda emasda. Nimada unda? O'zimiz. Men bir narsa aytayman, Abduvaqt. Men bu intervyuda ketadimi bilmayman. Nasaf jamoasining potensialini, bolalarni, yigitlarni imkoniyatini juda ham yaxshi bilaman. Shundan kelib chiqib aytaman. Agar sizlar istaganingizda bu ishni qilgan bo'lardingiz. Men shunaqa deb o'ylaymiz. Biz istaymiz, nimaga istamaymiz? Agar chempionlik tarixga kirsa. Unda nima yetishmadi? Sizlar istabsizlar, harakat qilibsizlar. Nima yetishmadi? Bu natija o'z o'rniga. Bu yerda boshqa narsalar haqida gap ketyapti. Shunday, o'shani tushunib turibman. Ko'p ochko yo'qotdik-da keraksiz o'yinlarda. Ha, men asosiysini aytdim. Aytiladigan gap emas. Bu aytiladigan gap emasmi? Yo'q. Hozir mani anonimda. Agar siz ham mani o'rnimda bo'lganingizda aytmasdingiz. Men beradigan javoblar. Biz masalan qanday muhim o'yinlarda bizga shu gollar yetishmadi. Xo'p, gollarni kim urish kerak? Aytganingizda oddiy o'yinlarda ochkolar yo'qotdik. Xo'p, yana masalan bizga gollar yetishmadi deylik. Shu qatorda, xuddi shu qatorda men o'zim balki keraksiz joyda keraksiz gollar qo'yib yorgandirman. Balki, lekin menda sizga mana shu mavzuni yopadigan kontr savol bor. Men endi futbolni zo'r tushunaman deya olmayman-ku, lekin sal-pal nimagadir tushunsam kerak. Shundan kelib chiqib aytsam, bu yilgi mavsumda Nasafni chempion bo'lishi ehtimolini men yuqoriroq baholagandim va qaysidir ma'noda mavsumning o'rtasida chempion bo'lgilik kelmay qolgandek ko'rindi tashqaridan jamoani ko'rsatayotgan futbolidan kelib chiqib.
Xuddi atayin chempion bo'lganlar kelmayotgandek tuyuldi ko'rsatilgan o'yindan. Menga shunaqa tuyuldi. Yo, noto'g'rimi fikrim? Yo'q. Masalan, men jamoa bilan yuribman. Ichki muhitini bilaman jamoa qandayligini. Biz o'zimiz ham masalan juda xohlayapmiz chempion bo'lishni. Juda xohlayapmiz. Xudo xolasa, nasib qilsa bo'lamiz endi kelasi yil. Inshaalloh. Xo'p. Tushunaman. Ha, endi o'tgan anolarga aytsak, o'sha ochko yo'qotdik-da. Juda bizga kerakli bo'lgan vaqtlarda. Xo'p, nechinchi turda sezdinglar kech qolganingizni Superliga oltin medallar uchun kurashga? So'nggi oxirgi 10 tur qolganda nima bo'ldi Nasafda? Qaytadan jamoa bitta uyg'ondi, o'yinlarini yana tempi oshdi. Ketma-ket g'alabalar, munosib o'yin va o'sha perezagruzkani sababi nima? Birdan chempion bo'lganingizga kelib qoldi-da endi o'yiningizdan kelib chiqdi, mening fikrim. O'yin o'zgarganga. Albatta, bu yerda murabbiylarning ishlashi bor. Xo'p, oldin ishlashmayaptimi? Yo, ishlashatdi, endi-da, endi baribir jamoani o'zidan-o'zi jamoa o'ynab ketib qolmaydi-ku. To'g'ri, lekin o'ynab turgan jamoa o'zidan yutqizib ham ketib qolmaydi. Yutqizib ham ketib qolmaydi. Lekin boshqa jamoalar ham o'ynayapti. Siz faqat masalan Nasafda o'zini aytdingiz. Nima deb o'ylaysiz, Superligada bu yil o'tgan yilgiga qaraganda qiziqroq bo'ldimi yoki o'tgan yil qiziqroq bo'ldimi? Qaysi qanday jamoalar uyg'ondi? Xo'p, mening fikrim, mendan hechim hali savol, menga savol bermaganda meni o'zimni intervyu ma'lumotdan dan keldi. Mening fikrim bo'yicha bu yilgisidan o'tgan yilgi ham o'yin sifati borasida yaxshiroq edi. Toza o'yin vaqti ham ko'proq edi o'tgan yilda. O'tgan yilgi konkurentsiya ancha mushniroq edi. Bu yil men juda ko'p jamoalarni o'z o'q atrofida aylanib qolgani hisobiga chempionat u qadar qiziq o'tmadi deb hisoblayman. Bu yil o'tgan yil. Buyurgisini. O'tgan yil masalan chempionlikka qanday kurash bo'ldi? Kurash bo'ldi oxirgi turlargacha. Bu yil ha endi Paxtakor 6 ochko. Adashmasam shunday bo'ldi. 4 ochko. Muhim emas. Muddatdan avval chempion bo'ldi. Ha. Endi savol, mayli, men sizni qiynamay, juda qiynalib ketdingiz, lekin men bilaman siz nima so'ramoqchiligimni tushundingiz. Va javob bermaganingizni ham his qildingiz, to'g'rimi? Bo'ldi, shuni his qilganingiz o'zi yetadi, kuzatuvchilarimiz ham buni sezganini o'zi yetadi biz uchun, mayli. Xo'p, Paxtakor o'z kuchi bilan chempion bo'ldimi yo Nasaf Navbahor Neftchi yordamlashib yubordi ochko yo'qotib? Yordamlashib yubordik. O'zimiz ochkolarimiz yo'qotib yordamlashib yubordik. Va hozirgi Paxtakor Nasafdan, Navbahordan, Neftchidan kuchliroqmidi? Kuchliroq bo'lgani uchun chempion bo'ldimi? Yo boshqa narsa bormi? Yo'q, bu yerda boshqa narsa yo'q. Endi men sizga yaxshi jamoa, men kuchliroq deyapsiz-ku, masalan bu. Paxtakor nima dedi? O'zining ochkolarini oldi. Bo'ldi. O'zining ochkolarini oldi, chempion bo'lib ketdi. Biz bu aytganimdek, bu yerda biz yordamlashib yubordik. Navbahor, Nasaf, Neftchi. Neftchi. Xo'p, sizni stabil darvozabon deyish mumkin. Lekin istalgan paytda xato qilishingiz ham ehtimoli ham yo'q emas. Bu nima bilan bog'liq, Abduvohid? Siz istalgan paytda xato qilishingiz mumkin, ko'p xato qilasiz demoqchi emasmi? Bu xaraktermi? Yo maydondagi holatmi yo o'zingizga bog'liq bo'lmagan sabablami? Birgina ochildigi so'nggi turdagi o'yinni eslaylik. Ha, ha. Nima bo'ldi? Yoki masalan orqaga qaytaylik, Iroq bilan o'yin. Bu haqida sizlar telefonda ham gaplashganmiz. Mana siz xato qilasiz, yorqin xatolar bo'ladi va esda qoladi har safar. Buni ko'p xato qilmaysiz o'zi. Endi balki juda erta katta futbolda yoki erta katta bosimli futbol o'ynaganingiz uchun yoki erta terma jamoalar, xalqaro maydon, katta o'yinlarda o'ynaganingiz uchun balki biz eslab qolgandirmiz. Savol shundan iborat, darvozabon qo'pol xato qilishi nimaga bog'liq? Bu uni psixologiyasi, oilasi yo mashg'uloti, qayerda, nimada xato ketsa yoki bu taqdir, buni boshqarib bo'lmaydi. Hamma xato qiladi, bu taqdir. Buni masalan, uydagi muammolar yoki kayfiyatingiz yo jamoadoshlaringiz munosabatida shular ham ta'sir qilishi mumkinmi siz xato qilish? Umuman darvozabon xato qilishiga eng katta omil nima sabab bo'ladigan? Yo'q, masalan men o'zimdan kelib chiqsam, realni aytsam, o'yinga chiqqan paytim masalan boshqa narsani o'ylamayman. Problemalar, boshqa narsalar o'z yo'liga o'yinda. Fikr xayolim o'sha o'yinda bo'ladi. Xato hamma qiladi. Futbolni bilasiz-ku, futbolda harakat qilgan,
Doğru, hata okuladı. Risk yiyen, hata okuladı. Yani adlı insan açıldığı, işte turdığı, işte birinci gol yesiydi, bu kız böyle gol izin. Ne meselede darvazabanı şu hata okuyan payet, içinden ne mele otadı, şunu biz geçintir verin. Buldu bu hata okuladız, o siz şimdi yani uşağını uyla, içinizden narsa otkazı görseniz, şimdi kubrak psikoloji gibi bağlı mesela, psikolojisi güçlü olsaydınız, buldu onu unutuş gerek, dersi. Hala oyun devam etti. Siz eğer uşağını uyla bir olsaydınız, oyundan çıkıp olasınız. Yani hata okulasınız. Doğru ve yaxshi javob. Yana xato qilasiz. Unutish kerak, o'sha joydan dars o'ynash kerak. Shu kunga qadar unutishni istasiz ham, lekin esingizdan chiqmagan va hozirgacha esasiz sizga bir o'rnak yoki qanaqadir bir eslatma vazifasini bajaruvchi qilgan xatoingiz bormi maydonda? Va u qaysi xato? Iroq. U nima o'rgatdi sizga o'sha xato? U xato juda ranjitganda men. Sababini aytayim. Nimaga? O'sha o'yinga onam kelganda menga aytmas. En rancıdıkken yani şu en uşağı uyuyun yemeğin. Şimdi doğru siz bir oda vatan için oyunu yapsız. Stadyon tuğla. Ondan taşkarı sizde neçin milyon halkısı vatandaşları skoru yaptı. Bir oda bunarsala var. Menge en alam kıyanı, lekin onam kıyanı mı? Ve ulanı koz aldı da terme cemağını. Yani kaysı vaziyet ki kıyanı. Şimdi stadyon kırgeli. Kızıl kırsat çıkar var. Sizga bundan ortiq zarba bo'ladi? Yo'q, batta so'ram qila olmayman qanchalik qiyinligini. Bu bu yerda 35 ming muxlis, ekranda 10 million oshiq muxlis. Lekin bu narsani to'g'ri men qanday o'ynashdi bolalar? O'zi o'z bilasiz-ku yerda nimalar bo'ldi, qanday o'ynadi, o'yinda olib chiqib ketdi. Siz uchun jang qildi bolalar. Ha. U unutiladi hamma narsa, lekin bitta mana shu narsa men bu mesela o'yinda unutib olganman. Aynan o'sha qizil olgan vaziyatim, mayli o'sha onam kelgan. Menga aytmasdan o'yin ko'rgani kelgan ona. O'yinni oxirgacha ko'rganmi-la yo chiqib ko'rganmi? Yo'q, oxirgacha o'tirib ko'rgan. Siz uni qachon bilgansiz kelganlarini? O'yindan keyin bilganman. G'alaba bir yon, buni eshitgan bir yon bo'lgan ekanmi? Ha, u hech narsaga o'xshamaydi. Orta qolgan Superligadagi eng yaxshi futbolchi kim bo'ldi? Siz aytasiz. Hojakbar Alijonov. Superliganın en zor murabbiyi kim buldu bugün? Andijon murabbiyi. En zor legioner kim buldu? Chiran. 20 oyun ne kadar aytay? 20 oyundan 7 oyun oynamay, 13 oyun oynaganda eslagan Chiran. Rahim Chiran. Ve en zor darvozabon? O'tkir aka deylik. Yusupov. Xo'p, borgan sari Olimpiya yo'llanmasini beruvchi Qatardagi musobaqa yaqinlashgani sari bizni Olimpiya terma jamoamizni asosiy figuralari o'yindan tushib qolayotgandik. Jiyanov, Norchayev, Hojibat Erkinov hozir biroz formasini yig'ib oldi. Yoki Ibrohim Halil Yo'ldoshev. Men hozir bir necha sana berishim mumkin shunaqa yigitlarni. Yoki Alisher Odilov biroz biz kutgan darajada top futbolchiga aylanmadi. Ulug'bek Hoshimov o'tgan yili Neftchida u qadar faol bo'la olmadi. Nima bo'lyapti? Nimaga Olimpiya terma jamoasi qo'shish kerak bo'lgan paytda orqaga qarab ketyapti? Bu narsa faqat terma jamoa o'ziga bog'liq emas-da, futbolchilarning o'zini o'ynayotgan klublaridagi muhitga bog'liq bo'ladi. Masalan, siz sana berayotgan o'yinchilar va bu Olimpiya terma jamoasiga ta'sir qiladimi, yomonmi, yaxshimi deb. Ha, shu savolim shunday bo'ladi. Albatta, ma'lum miqdorda ta'sir qilishi mumkin. Agarda Olimpiya terma jamoamiz o'sha Qatardan Qatargacha bo'lgan vaqtda undan oldinroq masalan, o'sha jamoani yig'ib, ko'proq o'rtoqlik uchrashuvlari tashkillashtirib, o'sha jamoani top formaga chiqarib olish. Ha, bir yil. Bu jamoanim, demak, jamoan emas. Boy aytganimdek, o'yin o'ynamayotgan o'yinchilardi. Ha, bir yil deyarli bir yilga yaqin vaqt davomida o'ynamagan futbolchi 3-4 o'rtoqlik o'yinida sport formasi tiklab olishi mumkinmi? Qiyinda. Bu harakat qilsa bo'ladi. Yo, 3ta, men sizga 3ta demoqchi emasman. 5 ta ulgurar. 5 ta deydi. 5 ta, 6 ta, ha, qilsa bo'ladi. Siz duruvchi boshqaruvidagi Olimpiya terma jamoasi bilan Tailandda ham bo'lgansiz va o'sha yulduzli tarkibimiz deb aytilgan o'sha Oybek Bozorov, Husniddin Qulov va yana ko'plab boshqa nomli Hojakbar Alijonov o'sha jamoa. Azizjon G'aniyev, Azizjon G'aniyev, Sharof Mo'ldiyev, Oybek Bozorov. Bu shunchaki bomba jamoa. Zod Nasrullayev. Bu bomba jamoa edi. Xo'p, o'sha jamoaga nima yetishmadi deb savol bermayman. Bu endi o'tmishda qoldi. Xo'p, agar solishtirsak, qaysi biri kuchliroq? Hozirgi Olimpiya terma jamoamiz yoki unisi? Va nimada kuch? Ya'ni kuchli tomoni nimada? Hozirgisi kuchliroq. Nimani aytasiz? Kuchliroq
nimani evaziga? Birinchi navbatda jamoani ichki muhiti, ikkinchisi o'yin uslubimiz. Endi zamonaviyroq. Shunday. Endi bu yerda masalan, murabbiylarni ishlash endi u yo'g'ini tushunasizku, o'sha kirib ketaman. Yaqinlashib kelayotgan olimpiada yo'llanmasi uchun Osiyo Kubogida jamoamizni olimpiadaga yo'llanma olish imkoniyatini 100%lik hisoblab aytsangiz, necha foiz aniq ayta olasiz chiqamiz deb? 99%. Xo'p, 1% nima u xalaqit berib qolishi mumkin bo'lgan? Futbolda hamma narsa bo'lishi mumkin. Men sizga masalan shu narsa xalaqit bermaydi, deymi? 99%. Musobaqa yaqinlashyapti. Olimpiya terma jamoasi uchun va buni bosimini his qilyaptimi hozir jamoadoshlaringiz? Bilaman, sizlar o'zingizlar Telegram kanalingizda bor, gaplashib turasizlar. Sezyapsizlarmi yaqinlashayotganini yo hamma o'zi bilan bandmi hozir? Yo'q, albatta sezyapmiz yaqinlashayotganini. Masalan, men undan oldingisida ham bo'lganman, hozirgisida ham gaplashganimda eng glavniysi ishonch bor. O'sha jamoamizda ishonch bor. Olimpiada yo'llanmasini olish juda katta ishonch. Siz Sirchi Katanis tomonidan ham terma jamoaga chaqirildingiz, debyut ham qildingiz, adashmasam uni qo'l ostida bir o'yinni maydonga tushdingiz. Xo'p, savol shundan iborat. Katanis, siz birga ishlagan eng kuchli 3 ta murabbiydan bittasimi demayman, chunki sanasiz 3 ta bo'ladi o'zingizlar, 2-tasidan bittasimi? Siz ishlagan, birga ishlagan murabbiylarni 2 ta eng zo'ridan bittasimi? Yo'q. Yo'q? Yo'q. Siz top 2-ligingizni kim? Katanitsga o'rin qoldirmagan murabbiylik kim ekan? Menga juda qiziq. Berdiyev Kapadze. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Xo'p, siz Sloveniyalik murabbiy qo'l ostida ishladingiz va u sizga bir o'yin amaliyoti ham berdi va hozir terma jamoani ham bir ajralmas bo'laga bo'lib turibsiz va ertaga 3 ketasiz terma jamoani yig'iniga. Kasal bo'lishingizga qaramasdan sog'ayishingizni kutib, sizga alohida chiptalar berib kutib olishadi u yerda. Savol shundan iborat, terma jamoani bugungi potensialiga qanaqa baho berasiz hozirgi holatimizga? Hozirgi holatimiz yaxshi. A'lo emas. A'lo. Endi ja a'lo emas, zo'r deylik. Hozir. Xo'p, 10 ballik sistemada hozirgi holatimiz haqida fikringiz. 10 ballik sistemadan 8 deylik. Mana shu 8 jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun yetadi. Yetadimi? Yetadi. Chunki 8.5 ta yo'llanma borligi uchunmi? Yo, haqiqatan terma jamoamiz 4.5 ta bo'lganda ham yetib chiqarmadi. Yo'q. Yetadi. Gap u 8 ta bo'lganda emas, 4.5 ta bo'lganda ham yetadi. Xo'p, mana siz Kapadze qo'l ostida atakuvchi futbolda o'ynaysiz, ya'ni hujumkor dominant futbolda. Va Katanitsni qo'l ostiga o'tganingizda bu baribir ehtiyotkorroq, ikkinchi raqamda harakatlanib qaladigan, agressiv pressing qiladigan qarshi hujumga suyangan jamoa. Shunday. Xo'p, zamonaviy futbolda mana xalqaro maydonda o'ynaysiz, turli yoshdagi jahon chempionati, yoshlar o'rtasiga Osiyo Kuboklari, turli musobaqalarda o'ynagansiz, tajribangiz katta. Qaysi biri ko'proq effekt beradi? Hujumkor futbol yoki ehtiyotkor futbol? Endi ko'proq masalan ehtiyotkor futbolim natija berishi mumkin. Lekin men o'zimdan kelib chiqib aytsam, o'zingni qanaqa o'ynatgan bo'larding deganingizda, men atakuvchi futbol tanlardim. Men bu savol bekor berganim yo'q, chunki nasafam joyi kelsa 5 ta, joyi kelsa 4 ta himoyachi bilan o'ynab, 2 xil uslubni ham birdek o'zlashtirish harakat qilyapti va buni uddalayapti ham. Agar nasafdagi holatdan kelib chiqsa ham, baribir 4 ta himoyachini tanlardingiz. Ha, albatta. Hozirgi terma jamoani asosiy kuchi nimada? Asosiy kuchi shu himoyaviy o'yinda o'ynaganimizda va buni uddalayotganimizda. Qachon oxirgi marta yig'ladingiz va nima uchun? Qachon oxirgi marta yig'lagan bilaman, ko'p bo'lmadi bu narsaga. Lekin sababini ayta olmayman. Bir yilda topgan daromadingiz 100 ming dollardan ko'pmi, kammi? Kam, juda kam. 50 ming dollar. 50%iga ham to'g'ri kelmaydi. 50 ming dollar. Yo'q. 40 bo'lishi mumkin. Endi ikkinchi savol. Siz bundan ko'proq maoshga o'ynashga haqlimisiz yoki yo'q? Ya'ni ko'rsatayotgan futbolingiz bundan kattaroq maosh to'lashiga arziydimi, arzimaydimi? Haqliman. 5 yildan so'ng o'zingizni qayerda ko'ryapsiz? Xudo xolasa chetda ketmoqchiman. Xudo xolasa. Xo'p, o'zingizni 10 yil avvalgi paytingizni ko'rib qolganda, ko'rib qolganingizda nima maslahat bergan bo'lardingiz o'zingizga? Sen to'g'ri yo'ldasan derdi. Qaysi insonlardan ogohlantirilgan bo'lardingiz? Ya'ni qaysi insonga ishonma? Shunaqa insonlaringiz bo'ldimi keyin hayotda? O'sha 10 yil avval ko'rganingizda mana shu odamda ehtiyot bo'l deb o'zingizga ta'kidlab qo'yadigan. Baribir uchraydi menimcha unaqalar hammada. Futbolchini chin do'sti bo'ladimi? Albatta bo'ladi. U futbolchi bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Sizda bormi shunaqasi? Ha. Agar hayotingiz haqida
film alınsa ya ki kitap yazılsa, o kinonu ya ki kitabını namını mı bugün bölerim? Benim dedemde yakış görürüm. Abadi Nesaf ya ki kaçandır başka cemaat? Eğer ben Uzbekistan'da buladığım olsa, Abadi Nesaf derdim. Çet'te buladığım olsa, elbette sınak var. Şu anda soru var. Siz ki, adışmasam 2 ya 3 yıldan beri teklif var Çet'te. Var. Ne demek etmeyeyim onda? Şartnamam var. Darozban için hiç kim 1 milyon dolar tolamaydı? Elbette. Adışmasam büyük tükiydi kontraktiz. Ha, şimdi. Hop, tükese, keyin? Daha olası keyin hareket yapıyoruz. Şimdi Blitz kısmı hakkında aldık. Şimdi ben haklardım muhlisler için. Aziz bilen birge top sürgen ve sizge karşı oynayan en zor futbolçulardan ibaret. Ramzi Cemal tuzu beres. Şu narsani kütüb yürüdüm de. Kimdi şu savol buladı deyip. Oyla yürüdüm de. Lekin... Ve o savolunu sporsuzda taptıyız. Koyup çıkın. Kettik. Koyup çıkın oynayan mı? Karin, şartı adı. Siz bilen birge oynayan yok ki sizge karşı oynayan. Futbolçulardan ibaret. O elbette jamoadoshingiz bo'lishi yoki elbette sizga qarshi o'ynagan bo'lishi shart emas. Siz maydonda to'qnash kelgan futbolchilar ichidagi eng zo'r 11-tasi. Ramziy Jamal. Darvozabon. Mider Gash. Ketdik himoyachilar. Dilshod Saidov. Baxtiyor futbolchi Dilshod Saidov. Xo'p. Chapda Sherzod Nasrullayev. Xo'p. Sherzod oldida Oybek Bozorov. Markaziy himoyachilar. Bobur aka, Abduxaliqov. U ham yarim himoyachi. Oldinda. Oldinda. Xo'p. Ya aylanib kelamiz. Ha, bu yoqdan qarab ketdik. Ma'qul, ketdik. Keyin hujumga chiqamiz. Xo'p. Islom Kenjaboyev, Sharof Muhiddinov. Mhm. Azjon G'aniyev. Mhm. Akmal Mazgoy. Mhm. Va bu jamoani murabbiyi o'zi qo'l berdi, shunaqami? Albatta. Rahmat Abduvohid, vaqt ajratib kelganingiz uchun yaxshi suhbat bo'ldi va men umid qilamanki, muxlislarimizga ham bu manzur kelgan. So'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti va uning barcha ijtimoiy tarmoqlardagi kuzatuvchilariga tilak va fikrlaringiz bo'lsa, marhamat. Avvalambo sizga ham rahmat. Shuncha kech bo'lmasdan, kech bo'lishiga qaramasdan, siz bilan birga ishlayotgan hammaga Sportsuzga kattagon rahmat. Men har doim sizlarni kuzatib boraman. Muxlislarga ham har doim nima deydi sportsuzdan uzoqlashmang deydi. Uzoqlashmang. Yo'q, biz ishoramiz qarang, biz ishoramiz mana qara. Sportsuz har doim eng zo'rini sizlarga ulashadi muxlislarga. Avvalambo oilalaringizga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Mana bu xabar rahmat kattakon.